Assalomu alaykum hurmatli sport muxlislari, qadrli teletomoshabin do'stlar. Sport telekanalida universal jang bo'yicha Osiyo ochiq chempionati aynan mana shu musobaqa poytaxtimizdagi Jar sport majmuasida tashkil etilgan bo'lib, unda 6 yoshdan 15 yoshgacha bo'lgan o'smir va yoshlar o'zaro bahs olib borishadi. Aytish kerakki, aynan mana shu yosh toifasida 3-bor mana shunday nufuzli musobaqa tashkil etilgan bo'lib, unda bir qator davlat vakillari chempionlik uchun bahs olib borishadi. Albatta asosiy maqsad yoshlarni sportga ko'proq jalb qilish va ularni vatanparvarlik ruhida tashkil qilishdan iboratdir. Albatta universal jang ham juda qiziq. Unda bir qator yo'nalishlar bor va albatta ushbu an'anaviy musobaqada yurtimiz sportchilari ham, yurtimizning yosh umidli vakillari ham o'z mahoratlarini namoyish qilishadi. Aytish kerakki, musobaqa oldidan hakamlar orasida seminar ham o'tkazildi. Unda hakamlar va murabbiylar bo'yicha taniqli mutaxassis Abduqahhor Umarov barcha hakamlarni nazoratdan o'tkazdi va seminar tashkil qildi va aynan ana shunday kuchli mutaxassislar mazkur musobaqani boshqarib borishmoqda. Demak, siz bilan birgalikda biz Abdulaziz Ahmadov va Javohir Orifjonovlar o'rtasidagi bellashuvni kuzatamiz. Abdulaziz qizil libosda, ko'k libosda esa Javohir harakat qilmoqda. 35 kilogramgacha vazn toifasidagi sportchilar 10-12 yoshlilar o'rtasida o'zaro bahs olib bormoqda. Demak, siz Javohirni ko'ryapsiz. U so'nggi bosqichga, ya'ni kurash gilamiga yaqinlashdi, birinchi, ikkinchi bo'lib. Albatta oradagi farq u qadar katta bo'lgani yo'q va eslatib o'taman, agar 20 soniyadan ko'proq farq bo'lganda edi, muddatidan avval qaysi sportchi ana shu gilamga yetib kelsa, ana shu sportchi g'alabaga erishgan bo'lar edi. Birinchi usul muvaffaqiyatli qo'lladi Abdulaziz va unga ball berilmoqda. Albatta bu yerda kontaktlar yo'q, garchi universal jang bo'lsa-da, chunki yosh toifasidan kelib chiqib, asosan bularga mana shunday kurash usullarida mana shunday harakatlarni muvozanatdan chiqarish va 3-nuqtasini, tizzasini gilamga tekkizish vazifasi yuklatilgan. Abdulaziz bu borada mahoratli ekanligini ko'ryapmiz. Birinchi vazifani ham aynan ana shu sportchi nisbatan Javohirga nisbatan muvaffaqiyatli yakunlagan edi. Yana Abdulazizning mahoratini ko'ryapmiz. Katta ustunlik bilan oldinga chiqib oldi deyishga asoslar yetarli. Albatta Abdulaziz menimcha kurashning biror bir yo'nalishi bilan jiddiy shug'ullanayotgan ko'rinadi. Yana mana shu mahoratidan ham ko'rish mumkin. Raqibning qo'lidan ushlagani holda, o'ng qo'lidan ushlagani holda 2 ballni yana o'z hisobiga yozib qo'ydi. Bu ketishda Abdulaziz Ahmadov muddatidan avval g'alabaga erishadigan ko'rinadi. Javohir raqibini kutyapti. Qarshi hujumda jazolash istagida shekilli. Menimcha Javohir hozircha har ikkisini ham qarashlari ajoyib. Oyoqqa hujumi yo'q. Yaxshi nazorat qilyapti Abdulaziz va yana bir ballga ega bo'ldi, chunki tizzasi yerga tegdi. Javohirning ancha qiziqarli bellashuv. Qiziqarli. Javohir hujumga o'tadimi? Yo'q. Yana bu yerda ballni qo'ldan chiqarib yubordi. Abdulazizga albatta ball beriladi. Ushbu musobaqa referisi Bahriddin Isrojov, Tojikiston Universal jang federatsiyasi rahbari. Bir daqiqada, 2 daqiqa atrofida bellashuv bo'lib o'tadi va mana shu bellashuv ichida g'olib aniqlanadi va bu yerda albatta Abdulaziz Ahmadov g'alabaga erishmoqda. Ishonchli g'alabani qo'lga kiritdi. Biz albatta Javohir Orifjonovga ham omad tilab qolamiz. Hali endigina 10 yoshlar atrofidagi bolajon har ikkisi ham va albatta hali katta musobaqalarda, katta chempionatlarda Javohir ham o'z so'zini ayta oladi degan umiddamiz. Albatta eng muhimi mana shu yo'l qo'ygan ayrim kichik xatolardan to'g'ri xulosa chiqarish va o'z oldiga katta maqsadlar qo'yishdan iboratdir. Bizda yana takroriy vaziyatlarni ko'ryapsiz. Qay tarzda Abdulaziz mahorat bilan harakat qilganligini. Endi 40 kilogramga
40 kilogramgacha bo'lgan vazn toifasidagi yarim final. Biz Suhrob G'ulomjonovni ko'ryapmiz. Bu esa uning raqibi Imronbek Zokirov. Aynan mana shu sportchilar, o'zbekistonlik sportchilar o'zaro bahs olib bormoqda. Suhrob G'ulomjonov jarima ishlagani bois ikkinchi bor aynan ana shu tunneldan o'tishga majbur bo'ldi. Mana endi Imronbek Zokirov yo'q, ikkalasi ham teng harakat qilyapti. Yo'q, nisbatan ma'lum bir soniyalar evaziga Imronbek Zokirov so'nggi bosqichga birinchi bo'lib yetib keldi. Hech qisi yo'q. Bu yerda katta soniyalar farq bo'lgani yo'q. Eng muhimi biz esa bellashuvni kuzatamiz. Bu albatta Zokirov va G'ulomjonovlar bellashuvi. Ikki hamyurtimiz yosh umidli sportchilar. Xo'sh, bu borada kim mahoratliroq va Imronbekning hujumi? Bu yerda ogohlantirish berildi Imronbekka. Biroz qoidaga xilof harakat qilganligi uchun Suhrob G'ulomjonov kutyapti. Yaxshini vaziyatdan yaxshi chiqib ketdi. Nazorat qilyapti raqibini. Bo'ydarroq ekan G'ulomjonov Suhrob raqibiga qaraganda. Menda shunday taassurot uyg'otilyaptiki va Suhrob G'ulomjonov yaxshigina kurash bilan shug'ullanadi. Biror bir kurash sport turi bilan. Balki erkin kurash, balki yunorum orqali mahorat, aynan mana shu yo'nalishda mahoratga ega. Har qalay bu universal jang. Hamyurtimiz umidli sportchilar. Bu yerda endi Imronbekka ham ball berildimi? Demak, hozircha 2-1. Yaxshi nazorat qilyapti Suhrob G'ulomjonov ham bu yerda. Imronbek ancha faollashdi. Yana oyoqqa hujum. Bu yerda ogohlantirish. Imronbek Zokirovga yana bir xil harakat va bu safar endi ancha samarali harakat qildi. Mana bu yerda endi ayrim hakamlar ikki xil qarash bo'ldi. Bu yerda ball berilgani yo'q. Xo'sh, g'alaba kimga nasib qiladi? G'ulomjonovgami yoki Zokirovga? Demak, Zokirov 2-0 hisobda g'alabaga erishdi, chunki birinchi vazifani ham nisbatan ma'lum soniyalar evaziga ustunlik bilan yakunlagan edi va so'nggi kurash bellashuvida ham demak nisbatan raqibidan ustunlik qilgan va shu evaziga 2-0 hisobda g'alabaga erishdi va final bosqich yo'llanmasiga ega bo'ldi. Uning finaldagi raqibi kim bo'ladi? Bir ozdan so'ng aniqlab olamiz, chunki aynan mana shu vaznda yarim finalda Muhammad Sodiq Yusupov va Abdulloh Said Azimxo'jayevlar o'zaro bahs olib borishadi. Ikkisi ham hamyurtlarimiz. Mana ular start chizig'iga chiqishmoqda. Demak, navbatdagi 40 kilogramgacha bo'lgan 10-11 yoshli kichik o'smirlar o'rtasiga bellashuvni kuzatamiz. Tayyor hakamlar Muhammad Sodiq Yusupov tayyorligini bildiryapti hakam. Bu Abdulloh Said Azimxo'jayev. Mana xatoga yo'l qo'ymaslik kerak, tezlik kerak. Albatta endi to'sdan oshiladi. Muhammad Sodiq Yusupov raqibiga qaraganda tezroq, faolroq bo'ldi. Abdulloh Said Azimxo'jayev faollashishi kerak bo'ladi. Mana endi nishonni urish kerak. Yo'q, yaxshi. Abdulloh Said Azimxo'jayev
yaxshi bajardi va so'nggi urinishda ham albatta ko'rdingiz, to'pponchadan nishon urishda ham raqibidan o'zib ketdi. Mana endi Muhammad Sodiq Yusupov to'qsizlar ostidan o'tmoqda va gilamga menimcha Abdulloh Said Azimxo'jayev kelib bo'ldi. Kutilmaganda nisbatan oldinroq edi Muhammad Sodiq Yusupov. Biroq jarayon o'zgarib ketdi. Mana endi so'nggi bellashuvda kim qanday bilib olamiz. Yusupov Said Azimxo'jayevlar bellashuvi. Yusupov qizil libosda, Muhammad Sodiq Abdulloh esa ko'k kimonoda harakat qilmoqda. Yusupovga bog'li albatta bu yerda. Yaxshi harakat qildi. Yana eslatib o'tamiz, bu yosh toifasida oyoqda zarba berish yo'q. Universal jang bo'yicha bo'lsa-da musobaqada yosh toifasidan kelib chiqib, asosan bu yerda muvozanatdan chiqarish va yiqitish vazifasi qo'yilgan sportchilarga. Yaxshi kirib bordi Abdulloh, biroq bunga tayyor ekan Yusupov. Mana endi yo'q, baribir balga ega bo'lmoqda Yusupov. Demak, har ikkisining ham mahorati bor ekan, bir balga ega bo'ldi Yusupov. Yaxshi. Sportchilar imkon qadar raqibga yana shunday qulaylik yaratmaslikka harakat qilmoqda. Avvalo kimonodan ushlash kerak bo'ladi. Munosib tarzda undan so'ng harakatni boshladi. Mana bu harakat, qanday Yusupov. Yusupov qoyil. Menimcha anchadan buyon mana shu kurash bilan jiddiy shug'ullanib keladiganga o'xshaydi. Bo'y borasida ham ustunlik bor va undan ham yaxshi foydalanyapti Muhammad Sodiq. Mana har ikkisida ham yaxshi imkoniyat. Xo'sh, kim raqibni qoyil? Abdulloh ham yaxshigina mahoratli ekan. Qoyil, xursandman. Har ikkisi uchun ham demak yosh bo'lishlariga qaramasdan demak sportga anchadan buyon sport bilan jiddiy shug'ullanib keladi. Xususan kurashning qaysidir bir yo'nalishi bilan bu yerda qizil libosda harakat qilayotgan Muhammad Sodiq 2 ball. Oyoqqa hujum chalg'itdi Abdulloh, biroq bunga tayyor ekan. Vaziyat chigallashib ketayotganda Muhammad Sodiq Yusupov o'zini gilamga tashladi vaziyatdan chiqish uchun va bu yerda biroz dam olinadi. Hisob tenglashib qolganligi bois, demak, yana 1 daqiqa davomida bir raund davomida o'zaro kuch sinashadi. Albatta quvonarli holat, chunki yosh umidli sportchilarda mahorat borki, mana shunday tenglik kuzatilyapti. Bir-birlarini ham yaxshi bilsa ajab emas. Balki bir klub vakillaridir. Qur'aga ko'ra ular to'g'ri kelib qoldi. G'alaba qozongan sportchi esa biroz avval g'alabaga erishgan Zokirovga qarshi bahs olib boradi. Bir ball Yusupovga. Abdulloh hujumni boshlagan edi, adashmasam, biroq Yusupov qarshi hujumda mahorat ko'rsata oldi. Vaqt o'tib bormoqda, endi Abdulloh faollashish kerak. Said Azimxo'jayev. Yaxshi imkoniyat. Chig'i ko'rmay qoldim. Bir ball berdimi Abdullohga? Mana endi yana bir ball. Markaziy hakam Abdullohga, kimdir esa Yusupovga g'alabani berdi. Xo'sh, kimga g'alaba? Kimga? Mana shunga oydinlik kiritish kerak. Kimdir qizilga, kimdir esa ko'kka deyapti. Mana bu hakam esa aksincha Muhammad Sodiq Yusupovning urinishi muvaffaqiyatli degan fikrda bo'layapti. Albatta xolislik ta'minlanadi. Tajribali hakamlar, aytib o'tdik, barchasi kuchli hakamlar va aynan mana shu musobaqa oldidan ham aytib o'tganimizdek seminar o'tkazilgan. Abduqahhor Umarov hakamlar va murabbiylar kengashi raisi Osiyo universal jang mutasaddilaridan biri tomonidan
bo'lib turadi. Bu ham yaxshilik albatta. Va bu yerda ba'zilar baholadi, ba'zilar esa aksincha. Mana bu yerda endi yo'q vaziyatdan chiqib ketdi Yusupov. Keskin bo'layapti, juda ham keskin bo'layapti. Garchi 10-11 yoshli sportchilar o'rtasidagi bellashuv bo'lsa ham. Demak, yaxshigina tajribaga ega bo'lgan sportchilar. Bu yoshlarimiz oyoqqa hujum, biroq Yusupov biroz chekingani holda qarshi hujumda jazolamoqchi bo'ldi raqibini. Abdulloh bosimni kuchaytirmoqchi, biroq vaqt tugadi. Demak, bu yerda 2-1 hisobida Muhammad Sodiq Yusufovning g'alabasi e'tirof etilmoqda. Juda ham qiziqarli, juda ham keskin bellashuv bo'lib o'tdi. Yana bir karra ko'rishimiz mumkin ana shu jarayonlarni. Dastlab yaxshi boshladi Muhammad Sodiq Yusufov, keyin Abdulloh Said Azimxo'jayev ham ancha kuchaytirdi. Mahoratini ishga soldi, vaziyatni tenglashtirdi va so'nggi qo'shimcha raunddagina omad Muhammad Sodiq Yusufovga kulib boqdi. Omad tilaymiz har ikkisiga ham. Biz esa siz bilan birgalikda navbatdagi sportchilarni kuzatamiz. 45 kilogramgacha bo'lgan vazn toifasida yarim final bellashuvi. Alisher Abduvahobov qizil libosda, Mustafa Abdusamadov ko'k libosda harakat qiladi. Mana bu Alisher Abduvahobov. Demak, yarim final. Keyingi sportchilar ham tayyorgarlik ko'rib turishlari aytilmoqda. Demak, bellashuv boshlandi. Alisher Abduvahobov birinchi bosqichdan tezlik bilan o'tyapti. To'siqdan o'tish kerak. Yo'q, nishon tekkani yo'q. Ikkinchi o'rinish ko'ngildagidek emas, qaytadan jarima ishlab oldi u. Yana ana shu vazifani mana endi nishonni urish kerak bo'ladi to'pponchadan. Va endi to'siqlar ustidan mana shunday tarzda o'tgani holda kurash maydoniga yetib kelmoqda. Raqibi chiqqani yo'q. Mustafa Abdusamadov, shu bois Alisher Abduvahobov g'alabani osonlik bilan qo'lga kiritgani holda finalga yo'l olmoqda. Balki jarohat bo'lgandir. Biz Mustafa Abdusamadovga ham faoliyati davom ettiramiz. Biz esa endi navbatdagi sportchilarni kuzatamiz. Universal jang bo'yicha Osiyo ochiq chempionati 6 yoshdan 15 yoshgacha bo'lgan kichik o'smir yoshlar o'rtasidagi musobaqa. Demak, bu Nurzat Abduhamidov va Rashid O'rolov o'rtasidagi bellashuv. Nurzat Abduhalimovni ko'ryapsiz. Qozog'iston vakili, ko'k libosda Rashid O'rolov, o'zbekistonlik sportchi. O'zbekiston vakili yaxshi nishonni to'g'ri nishonga oldi. Birinchi urinishdayoq mana u juda qisqa vaqt ichidayoq so'nggi manzil tomon oshiqyapti. Rashid O'rolov va gilamga yetib keldi. Ancha farq, yaxshigina farq bor. Taxminan bir 7-8 soniya bo'lishi kerak kamida. Bu esa Qozog'iston vakili Nurzat Abduhalimov. Birinchi bosqichni Rashid O'rolov o'z foydasiga hal qildi deya ishonch bilan aytishimiz mumkin. Mana qozog'istonlik sportchining jamoadoshlari, yaqinlari, mana bu Abduhalimov qizil libosda, Qozog'iston, O'rolov ham yurtimiz O'zbekiston.
Nurzatni qo'llab-quvvatlayotganlar ham anchagina ekanligini eshityapsiz. Hozir aytaman. Referi Bahriddin Sirojov, Tojikiston Universal jang federatsiyasi rahbari. Hamyurtimiz kirib boryapti. Nurzat qarshi hujumda jazolamoqchi. Lekin hozir bal bergani yo'q. Menga olib kelib beryapti, o'tkazadi. Demak, turli qarashlar, fikrlar yaxshigina. Qozog'istondan ham anchagina barcha yosh toifasi sportchilar kelgan va qarshi hujum. Bu yerda hamyurtimizga bal, Rashid O'rolovga 1 bal. Rashid O'rolov albatta o'z Toshkentda bo'layotgan musobaqada imkon qadar bor imkoniyatini ishga soladi. Har qalay O'zbekiston qozog'istonlik sportchilar nafaqat boksda, balki boshqa yo'nalishlarda ham keskin bahs olib boradi. Rashid O'rolov yana 1 balga ega bo'ldi. Yaxshi kirib bordi. Nurzat asosan kutyapti Abduhalimov. Qarshi hujumda jazolamoqchi. Mana yaxshi kirib bordi. Yana bal, albatta 1 bal. Sekin-asta ballari sonini Rashid O'rolov ko'paytirib boryapti. Nurzatning biroz kayfiyati tushgan. Aksincha Rashidda esa kayfiyat ko'tarildi, chunki ishonchli tarzda oldinga o'tib oldi va bellashuv yakuniga yetmoqda. Ikki nol hisobda Rashid O'rolov g'alabaga erishdi va u hal qiluvchi finalda Alisher Abduvahhobov bilan bahs olib boradi. Yana bir karra ko'rishimiz mumkin ana shu jarayonlarni. Demak, 6-7 yoshli bolajonlar o'rtasidagi bahsni kuzatamiz. 22 kilogramgacha bo'lgan vazn toifasida sportchilar bu Muhammad Yusuf Abdusamadov, u esa Idris Amriddinzoda, tojikistonlik sportchi qizil libosda. Ko'k libosda esa hamyurtimiz. Mana oldinroqmi bizning sportchimiz Abdusamadov deyarli ketma-ket harakat qilmoqda. Endi tankni, ramziy tankni nishonga olish kerak. Granata, qoyil, ajoyib. Abdusamadov qoyil. Menimcha jarima ishlab oldi Idris Amriddinzoda, shu bois qaytadan ana shu tunneldan o'tishga majbur bo'ldi. Mana endi Abdusamadov gilam sari tezroq harakat qilishga urinmoqda va deyarli tenglik. Yo'q, bu yerda biroz chalg'ib qoldi Muhammad Yusuf Amriddinzoda. Biroz chalg'idi. Ancha yosh bo'lishlariga qaramasdan bolajonlar. Endi bularning asosiy vazifasi bu yosh toifasida gilamdan chiqarish bo'ladi va tizzasini yerga tekkizsa, unga ham bal beriladi. Asosiy vazifa eng muhimi gilamdan chiqarsa 2 bal. Va mana bu yerda Abdusamadovga bal beriladi, chunki raqibining ikkinchi nuqtasi gilamga tegdi. Yana ana shu urinishni amalga oshirmoqda va bu yerda bu yana 1 bal. Muhammad Yusuf ancha chapdastlik bilan harakat qilyapti. Mana 3-bal. Qoyil. Qarang, juda bolajonlarning har bir harakati qiziq bo'ladi. Idris ham harakat qilyapti. Muvozanatdan chiqarishga, raqibini gilamdan chiqarishga urinish va yo'q. Bilasizmi, juda mahorat bilan vaziyatdan chiqib ketmoqda Muhammad Yusuf. Gilam chetiga kelganda shundoqqina o'zining tezligini o'ziga yo'naltirmoqchi bo'ldi hatto. Mana yana Idris raqibini gilamdan chiqarmoqchi, o'zi gilam chetiga kelib qoldi. Bir aylantirgandan so'ng mana va birinchi bo'lib baribir Idris gilam yiqildi. Shu bois Abdusamadovga, Muhammad Yusufga bal beriladi. Hamyurtimiz ketma-ket ballarni qo'lga kiritmoqda. Idris bor kuchini ishga soldi. Mana u qarang, qanday katta kuch bilan surayotgan bir paytda shundoqqina muvozanatdan chiqarib qo'ymoqda.
Demak, yaxshigina tayyorgarlikka ega Muhammad Yusuf. Toliqqan ko'rinadi, mana o'zi ham ancha toliqqan ko'rinadi. Chunki katta kuch sarflashdi. Mana endi biroz nafaslarni rostlab olsa bu bolajonlar, so'ng yana bellashuvni kuzatamiz. 6-7 yoshli sportchilar, tojikistonlik sportchi mana Idris Amiriddinzodani uning ustozi uyg'otyapti. Sport tilida aytsak, qanday harakat qilish kerakligini keskin tarzda silkigin deyapti. Surib turib bir pastga sursa, tortsang deyapti. Tizzasi yerga tegadi deya uqtirdi. Har qalay jestlardan shuni anglagandek bo'ldim, tushundim. Xo'sh, bizda bu borada Muhammad Yusuf Abdusamadovga qanday ko'rsatma bergan, qanday kutib oldi Idris. Idris ajoyib tarzda kutib oldi. Mana endi ancha qiziqarli kechyapti. Biroz boshqacharoq. Yo'q, bunday usul mumkin emas. Menimcha Muhammad Yusuf Abdusamadov esdan chiqqan ko'rinadi. Faqat gilamdan chiqarish kerak va faqat muvozanatdan chiqarish kerak. Tizzasini yerga tegizish kerak va Muhammad Yusuf shunga yaqin kelmoqda. Mana u gilamdan chiqarmoqchi raqibini. Idris esa bor kuchi bilan raqibini surib markazga harakat qildi va ana shunday paytda Muhammad Yusuf o'zini kuchini o'ziga yo'naltirib, osongina muvozanatdan chiqarib yana bir balga ega bo'ldi. Mana endi Idris yana harakat qilmoqda. Tojikiston vakili va maqsadiga yetdi. Bu yerda unga bal beriladi. 2 bal. Gilamdan chiqarib yuborganim uchun. Vaqt esa hali bor. So'nggi soniyalariga o'tib boryapti. Mana endi Muhammad Yusuf xo'sh qanday javob qiladi? Baribir Idris yana balga ega bo'ldi. 2 bal. Mana endi yo'q, bu yerda chiqib ketdi. Oyog'i chiqib ketdimi? Yo'q, chiqmabdi. Qo'l chizig'idan qaytibdi. Oy. Idris baribir epladi. Tojikistonlik sportchi ham. Mana uni tojikistonlik muxlislar, sportchilar Idrisni qo'llab-quvvatlamoqda. Xo'sh, Muhammad Yusuf Abdusamadov ko'rsatamiz yana bitta harakat. Biroz toliqda, baribir birinchi o'zi chiqib ketib qoldi. 2 bal. Bilmadim, mana shu tanaffus qilgandan so'ng Muhammad Yusuf Abdusamadov katta kuch yo'qotganligi sababli o'ziga kela olmagan ko'rinadi. Yaxshi boshlagan edi, juda zo'r boshlagan edi Muhammad Yusuf. Biroq ikki bir hisobida Idris Amiriddinzoda 2-1 hisobda g'alabaga erishgan. Mayli, biz Muhammad Yusuf Abdusamadovga omad tilaymiz. Juda yaxshi harakat qildi bolajonimiz. Tojikistonlik sportchi o'z g'alabasini mana shunday tarzda nishonlayapti. Bizda esa takroriy vaziyatlar qanday boshlagan edi? Birinchi raundni Muhammad Yusuf deyarli hech qanday imkoniyat qoldirmagan edi. Bilmadim, keyin murabbiy kerakli gapni ayta olmadim. Balki katta kuch yo'qotganligi uchun qiyinchilikka uchradimi? Har qalay kichik ochko farq bilan Idris Amiriddinzoda g'alabaga erishmoqda. Muhammad Yusufga biz albatta omad tilaymiz. Uni katta sportda katta muvaffaqiyatlar kutyapti deb ishonamiz, chunki mahoratli ekanligini ko'rdik. Yosh bo'lishiga qaramasdan biz esa endi navbatdagi sportchilarga e'tibor qaratamiz. 22 yoshgacha bo'lgan sportchilarim Bilolbek Ahmadjonovni ko'ryapsiz. Bu esa Zubayr Zokirov. Ikkisi ham hamyurtlarimiz. Mana Zubayr, bu esa Bilolbek. Dastlabki bosqichni yaxshi boshlashdi. To'sdan o'tish kerak. Biroz Bilolbek faolroq. Mana endi Zubayr Zokirovni ham ko'ryapmiz uzoq planda. Bilolbek ancha birinchi bosqichga yaqinlashdi, lekin yaxshi ota olgani yo'q. Ikkinchi o'rinish qanday bo'ladi? Bunisi ham ko'ngildagidek bo'lmadi. Shu bois jarima Bilolbekda. Menimcha Zokirovda ham jarima bo'lsa kerak, chunki tekkani yo'q. Endi mana
gilam sari harakat qilinadi. Bilolbek biroz oldinroqda to'pponchadan nishonga olish vazifasini ham bajardi. Zubayr ham va Bilolbek Ahmadjonov biroz faolroq bo'ldi. Mana endi Zubayr Zokirov gilamga yaqinlashmoqda. To'siqlardan sakrab, ostidan o'tgan holda so'nggi bosqichga yetib keldi va gilamni urib qo'ydi. Men shu yerdaman deya. Mana biroz xato ketgan ekan. Aynan ana shuni qaytadan bajarishdi. Har qalay hakamlarimiz yetarli. 4 ta hakam nazorat qilmoqda. Ularni kuzatamiz. 22 kilogramgacha bo'lgan vazn toifasida yarim final bellashuvi. Kim g'olib chiqsa Idrisga raqiblik qiladi va bu yerda Bilolbekka ball beriladi. Biroz baribir yoshda hali. Bu yerda Bilolbek ancha mahoratli ekan, yaxshi tayyorgarlik ko'rgan. Yaxshi Bilolbek yana balga ega bo'ldi. Albatta bu yerda kuch bilan birga aql ham kerak-da. Mana yaxshi mana shu fikrlayapti Bilolbek. Demak, yaxshigina tayyorgarlik ko'rgan u. Bu yo'nalishda murabbiy bilan birgalikda mana gilamdan yana chiqarib yubordi Zokirovni. Bilolbek 2 ballga ega bo'ldi gilamdan chiqargani uchun. Mana bu tizzasi yana yerga tegdi. 1 ball Bilolbekka ketma-ket ballarga ega bo'layapti. Demak, Bilolbek Ahmadjonov g'alabaga erishmoqda. Bilolbek Ahmadjonov g'alabaga erishdi va u xalqaro finalni Idris Amriddinzodaga, tojikistonlik sportchiga qarshi oltin medal uchun bahs olib boradi. Zubayr Zokirov esa bronza medalni qo'lga kiritdi. Biz esa reportajimizni davom ettiramiz. Qadrli muxlislar, 25 kilogramgacha bo'lgan bolalar o'rtasida yarim final. Nurmuhammad Sobirov va Hoji Akbar Rustamjonovlar o'zaro bahs olib borishi kerak. Hoji Akbar Rustamjonovni ko'ryapmiz. 6-7 yoshlilar o'rtasidagi bahsda, bu esa Nurmuhammad Sobirov qizil libosda. Yaxshi gilamga yetib kelish, to'siqqa yetib kelishdi. Mana shunday yordam bu hakamlar tomonidan, chunki hali yosh. To'siq esa ancha baland, ikkalasi ham deyarli tengma-teng ketishmoqda. Endi ramziy tankni nishonga urishadi. Harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalash maqsadi ham qo'yilgan bu yerda. Harbiy xizmatga qaysi ma'noda qiziqtirish, tayyorlash va endi mana Hoji Akbar nishonni to'pponchadan urmoqda. Nurmuhammad Sobirov esa allaqachon gilamga yetib keldi. Nurmuhammad Sobirov Tojikiston vakili. Mana endi ular gilamda o'zaro bahs olib borishadi. 6-7 yoshgacha bo'lgan sportchilar o'rtasidagi bellashuv. Sobirov Tojikiston, Rustamjonov O'zbekiston. Hoji Akbar. Demak, bu yerda Hoji Akbar yaxshi gilamga raqibini muvozanatdan chiqardi, 1 ballga ega bo'ldi. Qarang Hoji Akbar, oy. Qo'rqmayapti, cho'chityapti. Juda zo'r kurashyapti har ikkisi ham. Bu yerda ball beriladi endi Sobirovga. Va endi bizga Hoji Akbarga 1 ball, 2-1 adashmasam. Hoji Akbar Rustamjonov.
bu yerda navbatdagi ball qo'lga kiritilmoqda. Ancha qiziqarli bo'lyapti, ha? Gilamdan chiqarib yubordi Nurmuhammad Sobirov. 2 ballga ega bo'ldi. Va yana Sobirov gilamdan raqibini chiqarmoqda. Ketma-ket 2 ballni qo'lga kiritmoqda. Bu esa tojikistonlik muxlis sportchilar Sobirovni qo'llab-quvvatlamoqda. O'z navbatida Hoji Akbarni ham qo'llab-quvvatlayotganlar yetarli. Hoji Akbarning holatini ko'rdingiz-a? Biroz kayfiyati yo'qroq, lekin Nurmuhammad Sobirov Tojikiston vakili g'alabaga erishdi. Bu yerda aynan ana shu gilamdagi faolligi qo'l keldi unga. Mana yana bir karra ko'rishimiz mumkin. Asli Hoji Akbar ham juda yaxshi harakat qilgan edi. Biroz bir-biriga moslashib olgandan so'ng Sobirov mahorat ko'rsatishni boshladi va yakunda g'alabaga erishdi. Biz esa 8-9 yoshlilar o'rtasidagi sportchilar bahsini kuzatamiz. Salmon Bobanazarov qizil libosda, Azimjon G'ulomjonov ko'k libosda. Bobanazarovmi? Bobanazarov Sardor. Salmon Bobanazarov mana Salmonni ko'ryapsiz. Toshkent shahridan Jar sport kompleksida mashg'ulot olib boradi. Raqibi Azimjon G'ulomjonov Namangan viloyatidan. Ikkisi ham yurtimiz. 25 kilogramgacha bo'lgan vazn toifasida 8-9 yoshlilar o'rtasidagi musobaqada ishtirok etmoqda. Balki birinchi xalqaro musobaqasidir. Har ikkisiga ham omad tilaymiz. Kuzatamiz bolajonlarimizni. Demak, Salmonni ko'ryapmiz. To'sdan muvaffaqiyatli tarzda o'tdi. Xuddi shu bilan bir vaqtda Azimjon G'ulomjonov ham ketyapti. Endi nishon Azimjon va bu borada Salmon ham mahoratli ekanligini ko'rdik. Endi so'nggi manzil sari oshqayapti. Juda ham tezlik baland, to'sdan tepasidan, pastidan mahorat bilan o'tish va u Azimjonni ko'rdik. Bu esa Salmon Bobanazarov. Demak, Azimjon G'ulomjonov biroz oldinroq keldi. Adashmasam Salmonga qaraganda kuzatamiz. Ikki ham yurtimiz, biri Toshkent shahridan, biri esa Namangan viloyatidan. Biroz to'qnashib ketdimi? Salmonning boshi to'qnashib ketgan ko'rinadi. Murabbiy Mansurjon edi. Adashmasam Yunorumda shug'ullantiradi. Demak, menimcha Salmonning Yunorum kurash bo'yicha mahorati bor. Hozir endi bu yerda gilamdan chiqarish, tizzasini yerga tekkizish, tizzasini gilamga tekkizish vazifasi qo'yilgan har ikkisiga ham, chunki 8-9 yoshli sportchilar va muvozanatdan chiqarishga bo'lgan urinish har ikkisida ham gilamdan chiqarmoqchi Azimjon va Salmon maqsadiga yetdi. 2 ball gilamdan chiqargani uchun va bu yerdan yaxshi muvozanatdan chiqardi. Azimjon G'ulomjonov raqibini katta kuch bilan surayotgan paytda shundoqqina yoniga yo'naltirib qo'ydi. Natijada 1 ballga ega bo'ldi. Yana Azimjon raqibini gilam chetiga surib bormoqda. Salmon bunga qanday qarshilik ko'rsatadi? Bobanazarov har ikkisi ham bor, mana qarang, oyoqlarini tirab olgani holda orqa oyoqlarini katta kuch bilan surishmoqda, dam olishadi. Demak, Salmon kichik ochko farq bilan oldinda ekan. Azimjon G'ulomjonov ko'rsatmoqda. Namangan viloyatlik sportchimiz, ustozi mana unga ko'rsatma beryapti. Xuddi shuningdek Salmon Bobanazarovning ham ustozi mana tajribali mutaxassis, juda ham tajribali mutaxassis. Chilonzordagi sport maktabidan murabbiylik ham qilar edi o'z vaqtida. Demak, kuzatamiz. Ikkinchi raund juda ham keskin ketyapti. Biror bir sportchi yaqqol ustunlikni qo'lga kirita olayotgani yo'q.
Azimjon muvozanatdan chiqarishga bo'lgan urinishni amalga oshirdi, lekin Salmon tayyor. Endi mana juda ham qiziqarli. Yo'q, mana endi Salmon gilamdan chiqib ketdi. O'ng oyog'i gilamdan chiqib ketdi. Azimjon G'ulomjonovga 2 ball. Jismoniy holat va qoyil. Mana endi yana ballga ega bo'lmoqda Salmon. Javob ham chakki bo'lmadi. 1 ball. Tizzasini raqibini tizzasini yerga tekkizgani uchun juda ham ishonch bor. Nigohlariga e'tibor bering, yosh bolajonlarning nigohlariga. Azimjon qoyil. Topdi ana shu kerakli paytda. Keskin bir siltash bilan 1 ballga ega bo'ldi. Yana ana shu harakatni amalga oshirmoqda, lekin bunga Salmon tayyor. Ikkisi ham markazda bejizga emas, gilamdan chiqib ketishni xohlashmayapti. Mana bu ajoyib harakat bo'ldi, lekin Salmon barchasini yaxshi ko'rib turgan ekan. Murabbiy ham mana 2 ball Salmonga. 3-3. Demak, hisob tenglashib qoldi, lekin birinchi ballni Azimjon G'ulomjonov qo'lga kiritganligi bois aynan Namangan viloyatlik sportchimizga g'alaba berilmoqda. Salmon ham juda yaxshi harakat qildi. Bobonazarovga ham zafar tilaymiz. Albatta ko'rishingiz mumkin, juda aql bilan, ayniqsa so'nggi bosqichdagi harakatlari, har ikkisini ham harakatlari menga juda ma'qul keldi. Demak, sport bilan anchadan buyon jiddiy shug'ullanib kelishadi. Ota-onalarga rahmat. Ularni mana shunday tarzda sportga oshno qilib, sog'lom qilib tarbiyalayotganlari uchun. Albatta ustozlariga ham tashakkur aytamiz. Bu yerda kichik omad Azimjon G'ulomjonovga kulib boqdi, omad kulib boqdi. Endi esa biz navbatdagi bellashuvni kuzatamiz, qadrli muxlislar. Albatta zerikib qolmayapsiz degan umiddamiz. Jar sport majmuasida universal jang bo'yicha Markaziy Osiyo ochiq chempionati, Osiyo ochiq chempionati hisoblanadi. Demak, 6-15 yoshgacha bo'lgan sportchilar o'rtasida biz 28 kilogramgacha bo'lgan vazn toifasidagi sportchilar bahsini kuzatamiz. Kavsar Shahzoda bu tojikistonlik va uning raqibi Mikhail Sulaymonov Qozog'iston. Demak, Qozog'iston va tojikistonlik sportchilar o'rtasidagi yarim final bellashuvi. Mikhailni ko'rdik uzoq planda, qizil libosda. Sulaymonov mana u nishonni yaxshi urdi. Bu esa tojikistonlik sportchi Kavsar Shahzoda so'nggi marra sari oshmoqda. Har ikkisi ham yo'q bu yerda. Sulaymonov endigina mana to'pponchadan nishonni urdi va bu borada Kavsar Shahzoda gilamga nisbatan oldinroq yetib kelganligini ko'rayapmiz. Xo'sh, bu borada bellashuvda mahorat qanday, kim qanday tayyorgarlik bilan keldi? Hop, bu yerda Sulaymonov osonlik bilan birinchi soniyaning o'zidayoq ballga ega bo'lmoqda. Mana endi Shahzoda, Kavsar Shahzoda tojikistonlik sportchi harakat qiladi va ballga ega bo'lmoqda. Har ikkisida ham yaxshigina mahorat, bo'y borasida ham tenglik, jismoniy holatda ham mana shundaymikin. Sulaymonov yaxshi, juda yaxshi va Kavsarning o'zi tizzasi yerga tegdi. Shu bois Mikhailga, qozog'istonlik sportchiga ball berilmoqda. 1 ball va bu yerdan gilamdan chiqarib yubordi Kavsar Shahzoda raqibini. Sulaymonov gilamdan chiqqanligi bois albatta tojikistonlik sportchiga 2 ball beriladi. Eng yuqori ball 2 ball bu yerda gilamdan chiqarib yuborsa va mana shunday ishni amalga oshirdi. Mahorat bilan Kavsar yana bir karra. Bu yerda ogohlantirish. Ogohlantirish bu yerda qoidaga xilof harakat qilganligi uchun gilamdan shunchaki chiqarib yuborish kerak edi. Ball 1 ball albatta Kavsarga. Mana endi oyoqdan chalish mumkin emas. Faqatgina gilamdan chiqarish yoki muvozanatdan chiqarish talab etiladi. Yana Kavsarga 1 ball. Umuman oyoqda zarba berish, qo'l zarbasini ishlatish mumkin emas. Garchi universal jang bo'lsa-da, chunki yosh toifasidan kelib chiqib mana shunday
oyda joriy qilingan. Bu esa yoshlarga, murabbiylarga juda ham ma'qul. Bu yerda Kavsar Shahzoda g'alabaga erishmoqda va final bosqich yo'llanmasini qo'lga kiritayapti. Uning finaldagi raqibini bilib olamiz. Hozir birozdan so'ng chiqadi. Bizda esa takroriy vaziyatlar. Albatta nisbatan Kavsar Shahzoda raqibiga nisbatan faolroq bo'ldi. Tojikistonlik sportchi. Biz esa ikkinchi yarim finalni kuzatamiz. 28 kilogramgacha bo'lgan vazn toifasida. Demak, sportchilar tanishtirilyapti. Qozog'iston va O'zbekistonlik sportchilar o'zaro bahs olib borishadi. Danil Muhsinboyev mana qozog'istonlik sportchi va uning raqibi yana bir yosh umidli vakilimiz, sportchimiz Akbarshoh Mahmudjonov bo'ladi. Danil Muhsinboyev yana bir karra ko'rsatyapti. Bizga hakamlar tayyorligini bildiryapti. Qozog'istonlik sportchining bellashuv boshlandi bahs. Birinchi bosqich mana endi Akbarshoh Mahmudjonov ham to'siq sari shiddat bilan yaqinlashyapti. Muvaffaqiyatli tarzda o'tdi. Nisbatan oldinroqda Akbarshoh Mahmudjonov va endi nishonni birinchi urinishdayoq muvaffaqiyat bilan bajardi. Endi mana to'pponchadan nishonga urish bahsini amalga oshiradi. Jarima Danil Muhsinboyevda, chunki u har ikki urinishda ham muvaffaqiyat qozona olmadi. Mana endi jarimadan so'ng u nishonga oldi. Endi gilam sari harakat qilmoqda. Allaqachon Akbarshoh Mahmudjonov esa gilam yonida raqibini xotirjam kutyapti. Birinchi bosqichdan Akbarshoh Mahmudjonov muvaffaqiyat bilan o'tdi. Endi bu borada ham mahorati qay darajada ko'ramiz. Omad tilaymiz. Va yo'q, u 2 ball Danil Muhsinboyevga. Mana endi yaxshi kirib bordi. Yo'q, bu yerda taqiqlangan harakat amalga oshirildi. Mumkin emas, faqat gilamdan chiqarish yoki shunchaki gilamdan chiqarish va muvozanatdan chiqarish kerak. Xolos, bu yerda mana endi Danil Muhsinboyevga ball berilyapti. Yo'q, bu yerda bu mumkin emas. Gilamdan chiqarib yuboribdi Danil Muhsinboyev. Ball berilyapti. Akbarshohni qo'llab-quvvatlayotganlarni ham ko'ryapsizlar, Bu yerda bir ball Danil Muhsinboyevga yana. Vaqt bor hali, harakat qilish kerak. Akbarshoh Mahmudjonov ogohlantirish Danilga yo'q. Ogohlantirish bu yerda. Danil Muhsinboyev ogohlantirish oldi. Vaqt. Birinchi raund yakuniga yetdi. Hozircha biroz ustunroq ekanligini ma'lum qilyapti. Mana qozog'istonlik mutaxassis Danil Muhsinboyevni tayyorlamoqda. Bu esa qizil libosli Akbarshoh Mahmudjonov. Ham yurtimiz. Keyingi sportchilarni e'lon qilishyapti tayyorgarlik ko'rish bo'yicha. Aynan mana shu sportchilarning dan yuqoriroq vaznda kurashadi ular. Biz esa ikkinchi raundni kuzatamiz. O'zbekiston va qozog'istonlik sportchilar. Danil Muhsinboyevga yana ball beriladi. 1 ball. Akbarshoh yaxshi kirib bordi. Yiqitish kerak, tizzasini yerga tekizish kerak va mana shunday tarzda gilamdan chiqarib yubordimi? Yo'q, Danil Muhsinboyev so'nggi bosqichda ballga ega bo'ldi yana.
Ha, bu yerda yo'q. Akbarshoh Mahmudjonovga ball berilyapti. Biroz anglashilmovchilik bo'lgandek hakamlarimizda. Oydinlik kiritildi. Mana endi Danil Muhsinboyevga ball beriladi. Gilamdan shuni ko'tarib olib chiqib ketgani uchun mumkin mana shunday harakat. Akbarshoh yaxshi ko'tardi, gilamdan olib chiqib ketmoqchi. Biroq ana shu so'nggi pallada Danil Muhsinboyev yo'nalishni o'zgartirib yuboryapti. Bu yerda vaqt yakuniga yetmoqda. Demak, 2-1 hisobda Danil Muhsinboyevning g'alabasi. Akbarshoh Mahmudjonovga omadlar tilab qolamiz. Demak, kurash yo'nalishiga ham ancha e'tibor berish kerak bo'ladi. Biz esa 31 kilogramgacha bo'lgan vazn toifasida 8-9 yoshlilar o'rtasidagi bahsni kuzatishga tayyormiz. Eslatib o'tamiz, poytaxtimizga JR Sport majmuasida universal jang bo'yicha Osiyo ochiq chempionati davom etmoqda. Demak, Yosinjon Shodov tojikistonlik sportchi ko'k libosda va uning raqibi Ulug'bek Abdug'aniyev qizil libosda. Qozog'iston va tojikistonlik sportchilar o'rtasidagi bellashuv ekan. Bu Ulug'bek Abdug'aniyev qozog'istonlik sportchi. Boshladi Shodov ham Yosinjon e'tiborimiz markazida. Bu esa Ulug'bek Abdug'aniyev qozog'istonlik sportchi. Hozircha Shodov nisbatan oldinroq. Endi mana birinchi urinishdayoq har ikkisi ham mahorat ko'rsatyapti. Mana endi Shodov nisbatan ozgina soniya farqi bilan ortda qoladigan. Yo'q, Abdug'aniyev. Mana endi kelyapti. Shodov nisbatan oldinroq bajardi barchasini. Tezlik yuqoriroq bo'ldi va Abdug'aniyev bu borada Ulug'bek birinchi bosqichdan muvaffaqiyatli o'tdi. Mana endi bellashuvni kuzatamiz. Kim qanday mahoratga ega va Shodov bir balga ega bo'layapti. Tojikiston vakili yana u raqibiga otildi va balni qo'lga kirityapti. Nisbatan mahoratliroqqa o'xshaydi, ancha ishonch bor qolaversa, mana gilamdan yana chiqarib yubordi u. Ketma-ket ballar, bu safar 2 ball, 4 ballga ega bo'ldi. Xo'sh, Abdug'aniyev qanday javob beradi? Qizil judagida harakat qilayotgan sportchi yomon emas. Yo'q, baribir bu yerda Yosinjonga ball berilyapti, chunki u raqibini gilamdan mana shunday tarzda chiqarib yuborayotgani uchun. Yosinjon Shodov ketma-ket ballarni qo'lga kirityapti. Jismoniy holati a'lo darajada qolaversa, anchagina jiddiy shug'ullangan ko'rinadi kurash sporti bilan. Va bu mumkin emas degan ishora qilindi. Yiqitda shunday tarzda faqat gilamdan chiqarish yoki muvozanatdan chiqarish kerak bo'ladi. Ulug'bek Abdug'aniyevga ham ball berilmoqda. Bir ball. Baribir ancha katta farq bilan Yosinjon Shodov oldinga o'tib ketdi, tojikistonlik sportchi. Ko'ring, bu yerda yaxshi Ulug'bek Abdug'aniyev otilgani holda ballni qo'lga kiritdi. Mana endi sekin-asta o'ziga kelmoqda qozog'istonlik sportchi ham. Biroq bu yerda bir ball yana Shodovga. Vaqt yakuniga yetdi. Bu raundda Yosinjon Shodov g'alabaga erishdi albatta. 2-0 hisobida tojikistonlik Yosinjon Shodov g'alabaga erishdi. U hal qiluvchi finalda yana bir qozog'istonlik Danil Muhsinboyevga qarshi bahs yo'q, kechirasiz. Uning raqibi endi aniqlanadi. 31 kilogramm
Bu chunki undan avvaligina 8 kilogrammgacha bo'lgan vazn toifasida Muhsinboyev kurashib, Kavsar Shahzodaga qarshi finalda bahs olib borish imkoniyatiga ega bo'lgan edi. Yosinjon Shodovning raqibini esa bir ozdan so'ng bilib olamiz. Unda O'zbekiston va Qozog'istonlik sportchilar o'zaro bahs olib boradi. Yarim final bosqichida bu borada Bobirjon Shukurullayev va Abdurahmon Shokirovlarni kuzatamiz. Hozir mana shu takroriy vaziyatdan so'ng ularga navbat beriladi. E'lon qilinmoqda. Bu Abdurahmon Shokirov qizil judagida universal jangning yosh umidli vakillari. Shokirov Abdurahmon. Abdurahmon Shokirovni ko'rdik. Bu esa Abdurahmon Shokirov mana ko'k libosda, Bobirjon Shukurullayev qizil judagida harakat qiladi. Biroz chalg'idik, uzr. Mana Bobirjon Shukurullayev harakat qilmoqda. E'tiboringiz markazida qizil libosda. Har ikkisi ham deyarli yonma-yon ketyapti. Ancha mahoratliligidan dalolat. Mana endi bu Abdurahmonning urinishi. Har ikkisida ham urinish yo'q, jarima ishladi. Abdurahmon jarima. Endi Bobirjon ancha ilgarilaganligini ko'ryapmiz. Abdurahmon Shokirov, bu esa Bobirjon Shukurullayev nisbatan oldinroq va birinchi bo'lib Bobirjon Shukurullayev hamyurtimiz keldi. Demak, Bobirjon Shukurullayev qizil judagida, Abdurahmon Shokirov ko'k judagida harakat qilmoqda. Bobirjon mahorat ko'rsatdi va balga ega bo'lmoqda. Bir-biriga qattiq. Mana endi Bobirjon yaxshi imkoniyatga ega bo'ldi. Sekin asta yiqitib balga ega bo'lmoqda. Xuddiki raqibini ayagandek sekin ohista yiqitdi. Bobirjon Shukurullayev oyoqqa hujum qilish mumkin emas oyoqda. Shu bois muvozanatdan chiqarish yoki gilamdan chiqish vazifasi qo'yilgan bu bolajonlarga. Jismoniy holat har ikkisida ham yaxshi ekan, Mana endi gilamdan yo'q chiqib ketgan yo'q. Bobirjon sezib turibdi raqibning maqsadini. Vaqt yakuniga yetmoqda. Bobirjon Shukurullayev demak ushbu musobaqada 2-0 hisobda g'alabaga erishib, finalga yo'l olyapti. Demak, u tojikistonlik Yosinjon Shodovga qarshi chempionlik uchun bahs olib borish imkoniyatini qo'lga kiritmoqda. Bizda yana takroriy vaziyatlar, qadrli muxlislar. Demak, biz 8-9 yoshli o'rtasidagi yana bir bellashuvni kuzatamiz. Abdurahmon Saidov tojikistonlik sportchi e'tiboringiz markazida turibdi, ko'k judagida. Uning raqibi Azizbek Vahidulli. Azizbek Vahidulli mana qozog'istonlik sportchi bu. Boshlandi bahs. Birinchi bosqich albatta kuzatamiz. E'tiborimiz markazida Azizbek Vahidulli. Biroz ortda qolyapti u. Abdurahmon Saidov oldinga o'tib oldi. Birinchi urinish yaxshiroq, nihoyat ramziy tankni nishonga olishga muvaffaq bo'ldi. Xuddi shuningdek uning raqibi ham Azizbek ham. Abdurahmon va Azizbeklar o'rtasidagi bellashuv. Biz Abdurahmonni ko'ryapmiz. Bu esa Azizbek, qozog'istonlik sportchi, qizil judagida. Nisbatan faolroq bo'ldi Abdurahmon Saidov, tojikistonlik sportchi. Demak, so'nggi bosqichni kuzatamiz. 35 kilogrammgacha bo'lgan vazn toifasida bu sportchilarning bahsi Qozog'iston va tojikistonlik sportchilar.
hisob ham ochildi va endi mana keskin urinishlar, siltashlar, muvozanatdan chiqarishga bo'lgan urinish har ikkisida ham yo'q, tayyor turibdi Azizbek Vohiduli ham. Chunki ko'ryapsiz, endi mana gilamdan chiqarmoqchi raqibini, kim bunga erishadi? Va albatta erishdi Abdurahmon Saidov. Vaholanki o'zi biroz murakkabroq vaziyatga tushayotgan edi, raqibini aylantirib tashladi. Yana bir ball Abdurahmon Saidovga. Tojikistonlik sportchi sekin-asta balllari sonini oshirib bormoqda. Muvozanadan chiqarish uchun ketma-ket siltashlarni amalga oshirmoqda Abdurahmon. Mana endi boshqacharoq usulni qo'lladi, lekin Azizbek ham tayyor ekan unga va o'zini chiqarib yubormoqda Azizbek. 2 ballga ega bo'ldi. U 1 balldan sekin-asta o'z hisobini oshirib borayotgan bo'lsa, Azizbek Vohiduli qozog'istonlik sportchi bir urinishda 2 ballga ega bo'ldi. Mana shu jarayonda 2 ball berishni xohlamadi, 1 ballni taqdim qildi. Abdurahmon Saidovga 1 ball. Chunki gilamdan chiqara olmadi. Bahs esa yakuniga yetmoqda. Demak, Abdurahmon Saidov kino hisobida Abdurahmon Saidov tojikistonlik sportchi g'alabaga erishganini e'lon qilishmoqda. Ancha qiziqarli bellashuv bo'ldi. Yana bir karra ana shu jarayonlardan bahramand bo'lishimiz mumkin. Mana endi vazn yanada ortadi. 40 kilogramgacha bo'lgan vazn toifasi, aniqrog'i 40 kilogramdan og'ir vazn toifasi. Bu ya'ni 8-9 yoshlar o'rtasida eng og'ir vazn toifasi hisoblanadi. Unda ikki hamyurtimiz o'zaro bahs olib borar ekan. Bu Muhammad Nur Ibragimov ko'k libosda Jar sport kompleksi vakili. Uning raqibi Timur Olimov yana bir sportchimiz bo'ladi. Hozircha Muhammad Nurni kuzatyapmiz. Mana nisbatan vazn og'irroq, har ikkisi ham teng ketyapti. Qizil libosda biroz xatoga yo'l qo'ygan ko'rinadi Timur Olimov. Muhammad Nur esa so'nggi bosqich sari oshiqayapti. Gilam sari bu Timur Olimov xatoga yo'l qo'ydi, shu bois jarima. Endi u ramziy tankni nishonga olish kerak. Granata bilan mana endi to'pponchadan nishonga urilganidan so'ng to'siqlar ustidan, shuningdek ostidan o'tadi, sakrab, ba'zan ustidan o'tadi. Mana yaxshi. Timur Olimov Namangan viloyatidagi sportchimiz. Mana shunday tarzda mahorat oshib boradi. Albatta hayajon ham bo'ladi, chunki bu katta musobaqa. Muhammad Nur Ibragimovning murabbiyini ko'ryapmiz. Demak 18 soniya farq bilan yetib keldi. Farq juda katta bo'lganligi bois Muhammad Nur Ibragimovga muddatidan avval g'alaba berilmoqda. Shunday, talab shunday. Ana shu bosqichda farq bu qadar katta bo'lmasligi kerak. Aks holda ana shu kurashsiz ham g'alabaga erishish mumkin bo'ladi. Chaqqonlik evaziga g'alabaga erishdi. Bu esa nisbatan kattaroq 12-13 yoshlar o'rtasidagi bellashuvni kuzatamiz. 35 kilogramgacha vazn toifasi yarim final Muhammadali Qobiljonovni ko'rdik. Bu esa uning raqibi Miras Pernibay, qozog'istonlik sportchi. Hamyurtimiz oldinda Muhammadali Qobiljonov va u tankni ham mahorat bilan nishonga oldi. Raqib esa Miras esa biroz jarima ishlagan ko'rinadi. Mana bu Muhammadali Qobiljonovning ko'ryapsiz katta farq bilan gilamga yetib keldi. 12-13 yoshlilar o'rtasidagi final. Mana endigina Miras Pernibay gilamga yetib kelmoqda. Xo'sh, oradagi farq u qadar katta emasmi? Shunday.
Demak, oradagi farq ana shu belgilangan me'yorda oshib ketganligi bois Muhammadali Qobiljonovga g'alaba taqdim qilinmoqda. Yarim finalda Muhammadali Qobiljonov mana shunday tarzda chaqqonligi evaziga, aniq harakatlari evaziga g'alabaga erishdi. Biz esa navbatdagi sportchilarni kuzatamizmi? Abdulaziz Abdurahimov va Abdulloh Qobilovlar ikki O'zbekiston vakillari o'rtasidagi bahs hali ikkisi ham deyarli teng ketmoqda. Mana endi ular ramziy tarzda chapaqay ekan. Abdulloh bu borada Abdulaziz esa allaqachon birinchi urinishlarni muvaffaqiyatli yakunlab, to'siqlarning ustidan ostidan o'tishni boshladi va gilamga mana shunday tarzda ishonch bilan yetib keldi. Abdulaziz ham gilamga yetib kelmoqda. Demak, oradagi farq menimcha u qadar katta emas. Ikki O'zbekiston vakillari. Abdulloh Qobilov ko'k libosda, qizil libosda Abdulaziz Abdurahimov. Hamyurtlarimiz final bosqichi sari harakat qilishadi. G'olib chiqqan sportchi Muhammadali Qobiljonovga raqiblik qiladi. Abdulloh gilamdan chiqarmoqchi raqibini. Biroq markazga o'tib oldi. Abdulaziz ham yo'q, oyoqdan ushlash mumkin emas edi shekilli. Ko'k libosdagi Abdullohga ball berilmoqda, bir ball. Yana u raqibini gilamdan chiqarib yubormoqchi va uddaladi Abdulloh. 2 ball bu safar gilamdan chiqargani uchun yana oyog'i chiqib ketadi. Yo'q. Ushlab o'zini saqlab qoldi Abdulloh. Oyoqqa hujum Abdulaziz tomonidan va uddaladi. Yana Abdullohni chiqarib yubormoqda. Nisbatan bo'ydorroq ekan Abdulloh raqibiga qaraganda. Nisbatan biroz gavdaliroq va yana balga ega bo'ldi. Abdulazizning tizzasi gilamga tekkanligi bois Abdullohga ball beriladi. Va yana Abdulloh bu safar balga ega bo'lmoqda. Bir ball. Chiqmaydi, bu chiqmaydi. Abdulazizning hujumi. Ball yana unga. Yaxshi harakat qildi. ...35 kilogramgacha bo'lgan vazn toifasida yarim final yo'llanmasi uchun kurash bizga Abdulloh Qobilovni ko'rsatyapti. Murabbiy ruhan uni tayyorlamoqda. Bu esa Abdulaziz Abdurahimov. Uni ham ustozi jiddiy tarzda so'nggi raundga tayyorlayotganligini ko'ryapsiz. Albatta murabbiylik oson emas. Kerakli paytda qattiq gapiriladi, kerakli paytda shunday ikkita so'z bilan, yumshoqlik bilan tushuntiriladi. Eng muhimi g'alaba qozonish. Va bu yerda Abdulaziz Abdurahimov yaxshi startni boshladi so'nggi raundni. Abdulloh katta kuch bilan oldinga bordi. Xo'sh, ijro qanday bo'ladi? Yo'q, o'zi gilamdan chiqib ketdi. Abdulaziz yana uddaladi, 2 ballga ega bo'ladi. Video ogohlantirish Abdullohga Bahriddin Sirojev tomonidan, referi tomonidan eslatib o'tamiz. Referi Tojikiston Universal jang federatsiyasi raisi, rahbari hisoblanadi. Bellashuv davom etadi. Hamyurtlarimiz, yosh umidli sportchilarimiz va bu yerda Abdulazizga, Abdurahimga ball beriladi. Juda ham murosasiz ketmoqda bu sportchilarning bahsi. Yaqqol ustunlik yo'q. Har ikkisining ham jismoniy, ruhiy tayyorgarligi a'lo darajada va bu yerda gilamdan chiqarib yubordi Abdulaziz raqibini. 2 ball. 12-13 yoshgacha bo'lgan sportchilar o'rtasidagi bellashuv. Juda qiziqarli kechayapti, juda ham murosasiz kechayapti. Demak, bularda ko'nikma yaxshigina bor. Kurash bo'yicha ham, har ikkisida ham. Yo'q, qarang, Abdulaziz qanday vaziyatdan chiqib ketdi, mana gilamdan chiqarib yubormoqda raqibini.
Yo'q, baribir o'zini gilamda saqlab qoldi-yu Abdulaziz, lekin bir ball beriladi baribir. Chunki oyog'i tizzasi gilamga tekkanligi bois. Va burada ball berilyapti Abdulaziz Abdurahimovga, bir ball. So'nggi soniyalar. Bu yerda yana Abdulaziz Abdurahimovga ball beriladi. Juda chiroyli tarzda kutib oldi. Qarshi hujumda jazoladi. Bu yerda bo'lsa esa hujumni o'tkazib yuboryapti. Abdulloh Qobilov mahorat ko'rsatyapti. Juda qiziqarli, juda murosasiz kechyapti, ha? Qoyil bu bolalarga, bu yosh bolajonlarga. Umidli sportchilar kelajakda menimcha yaxshi xalqaro musobaqalarda, jahon chempionatlarida ham g'alabaga erishsa ajab emas. Umid qilamiz, ishonamiz va bu yerda g'alaba. 2-1. Abdulaziz Abdurahimov mana shunday murosasiz bahsda g'alabaga erishmoqda. Darhaqiqat albatta juda ham qiziqarli bellashuv bo'ldi. Abdulaziz Abdurahimovga qarshi Abdulloh Qobilov o'rtasidagi bellashuvni yana bir karra ana shu eng e'tiborli jarayonlarni ko'rishimiz mumkin. Har ikkisini ham ko'rdik, ishondik. Harakatlari juda ham qat'iy, o'ziga bo'lgan ishonchi yuqori va bu borada kichik ochko farqi bilan Abdulaziz Abdurahimov Abdulloh ustidan g'alabaga erishmoqda. Yana bir karra ana shu sportchilar o'rtasidagi bahsni kuzatishimiz mumkin va kezi kelganda har ikki sportchimizga ham omad tilaymiz va har ikkisiga ham ishonamizki, hali ularni sportda, hayotda juda katta omadlar kutib turibdi. Zero ularning harakatlari bizni mana shunday fikrlashga undashyapti. Biz esa mana shu nuqtada xayrlashar ekanmiz. Eslatib o'tamiz, siz bilan birgalikda poytaxtimizdagi Jar sport majmuasida tashkil etilgan 6 yoshdan 15 yoshgacha bo'lganlar o'rtasida universal jang bo'yicha Osiyo ochiq chempionatini birgalikda kuzatdik. Sport telekanalidan uzoqlashmang. Oldinda sizni yanada qiziqarli reportajlar kutib turibdi. Biz esa barcha sportchilarga, murabbiylarga yana bir karra omad tilagan holda keyingi dasturlarimizda uchrashguncha deb hozircha xayrlashamiz. Omon bo'ling. Приготовиться. Весовая категория 22 килограмма. Возраст 6-7 лет.